Assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlarga suhbat deb bir yangi video ko'rsatyapti. Vanna tualet agar kim adilka qilib yurgan bo'lsa, plitka vanna tualet narxini biladi. Surgutdagi narxlar 50 ming mana shu sredni narx. Hozir karantin vaqtida xudoga shukr ish bo'lib turibdi. Ertamatan buni do'stimiz mana plitkani boshlagan edi. Kechga payt kelib ne ko'z bilan ko'ray mana shu plitkani bitiribdi, qaraysizlar do'stlar. Plitkani polni devorni urib bitirib tashlabdi. O'zlaringiz mana ko'rib bahosini beraverasizlar. Bu shovvozlarga mala des, lekin bu 3 kunda bir bitiradi-da buni. Ishiga omad, hammani ham mala des. Gap yo'q. Klass bosib qo'yaverasizlar. Kechga payt ko'rsak mana bitirib qo'yibdi yigitlar. Hammani ishiga omad.